Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed sadıkul va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hakiki necat, hakiki yutuk, Allah Teala senge yüklep koygen işini, becergenliğinde senge yetedi. İnsan kaçan katta yutuk yetedi? Allah unga yuklagan vazifani chiroyli suratda ado qilganda. Inson Alloh unga yelkasiga nima yuklaganligini qayoqdan bilsin? Agar Robbisini tanimasa. Atrofimizda dindan uzoq, ibodatdan uzoq, havoi nafsiga qul bo'lib yurgan qancha-qancha aka-ukalarimiz bor. Bular o'zlarining yelkasida qanday omonat, qanday yuk borligini his qilmaydi, bilmaydi. Shuning uchun g'ofil yuribdi bular. Masalan, bir xalqda ma'lum bir ilmga muhtojligi bo'lsa, bir xalqda ichida bir ilm yo'q bo'lsa, o'zga mamlakatga bitta ichidan bolani chiqaradi-da, shuni borib 5 yilmi, 10 yilmi o'qitadi. 5 yil, 10 yil. Shu bolani borib o'qib, shu ilmni olib, qaytib kelib xalqining ichida xizmat qilishligi uchun, xalqiga shu ilm bilan foyda keltirishligi uchun. Va bu bolani borish kelishi, yemog'i, ichmog'i, yotishi, kiyishi necha yil bo'lsa, xalqini hisobidan bo'ladi. Endi agar bu yigit xalqi uni yelkasiga nimani yuklab jo'natganligini his qilsa, bir kunini ham bekor o'tkazmaydi. Chunki xalqim hisobidan kun ko'ryapman bu yerda. Ertaga mendan so'raladi, ilm o'rganib borishim kerak. Xalqimga foydam tegish kerak degan mas'uliyatini his qilsa, unutmagan bo'lsa ishlaydi. Agar mana shu mas'uliyatini his qilmasa, kayf safoga berilib ketadi. Siz bilan biz ham birodarlar yelkamizda bir katta mas'uliyat bor. Chunki har bittamiz bittadan xonadonni egasi bo'ladigan bo'lsak, mana shu xonadonni qiyomat kunida Alloh taolo bizdan hisobini so'raydi. Bizning yelkamizdagi mas'uliyat nima edi? Mana shu oilani tarbiyasi edi. Ayolni, farzandlarni Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiya qilishligida. Agar shuni qilmasak, xuddi boyagi bola borib 10 yil mamlakat hisobidan kun ko'rib xalqni pulini yeb, o'qimasdan pulni halollamasa, harom yeganga o'xshagandek, agar siz bilan biz ham yelkamizdagi mas'uliyatni bajarmasak, farzandlarimizga Allohni tanitmasak, xuddi ona bolaga o'xshab qolmaymizmi? Ko'zimizni katta ochaylik. Biz hech narsa qilayotganimiz yo'q, agar farzandlarni tarbiyasi bilan, oilalarimizni tarbiyasi bilan shug'ullanmayotgan bo'lsak. Qad aflaha man zakkaha va qad xoba man dassaha. Dar haqiqat uni, ya'ni o'z nafsini, jonini iymon va taqvo bilan poklagan kishi najot topdi. Va u jonini fisq fujur bilan ko'mib xorlagan kimsa nomurod bo'ldi. Demak, siz bilan biz nafsimizni poklagani kelganmiz. Nafsimizni poklagani kelganmiz. Agar poklasak, Alloh aytgandaqa oila tarbiyasi bilan, taqvo bilan, iymon bilan najot topamiz ikki dunyoda. Illo xor bo'lamiz ikki dunyoda. Haq bilan botil birodarlar o'rtasidagi kurash qiyomatgacha davom etadi. Mana shu haq bilan botil o'rtasidagi kurash haqiqiy solih bandalarni qadrini yuksaltiradi, qadrini ko'taradi. Payg'ambar alayhisalom Varaqatun ibn Nawfalga Jabrol alayhisalom bilan ikkalasining o'rtasida bo'lgan ishni aytib berganida Varaqa aytdiki, bu dedi. Alloh taolo Musoga tushirgan nomus, ya'ni Jibril dedi. Qani edi yosh bo'lganimda, qani edi qavmingiz sizni haydab chiqarganda tirik bo'lsam. Payg'ambarimiz, nima? Ular meni haydab chiqarishadimi dedi. Ha, siz keltirgan kabi narsani olib kelgan har bir kishiga albatta tajovuz qilingan. Agar sizni kunlaringizgacha yashasam, sizga yordam bergan bo'lar edim. Demak, insonni haqiqiy iymonda ekanligi, haqiqiy sabotda ekanligi imtihon kelganda bilinadi. Har bir zamonda, har bir makonda haq bilan botil o'rtasida birodarlar kurash doim bo'ladi. Albatta, haq tomonda kurashayotganlar ham bo'ladi, botil tomonga xizmat qilayotganlar ham bo'ladi. Qarang, agar ahli botillar bo'lmasa, ahli haqlar qanday yuksalar edi? Ularni saboti, rostgo'yligi, sodiqligi, Robbisiga bo'lgan muhabbati qayerdan bilinar edi? Faraz qilinglar-da, Makkani bir tasavvur qilib ko'ring. Birorta mushrik yo'q, birorta kofir yo'q.
tazyiq yo'q, masxara yo'q, yolg'on chiqar, yolg'onga chiqarish yo'q, xorlash, azoblash yo'q. Na hijrat bor, na Badr bor, na Uhud bor, na Xandaq bor. Sahobalar nima bilan yuksalardi? Mana shu sinov mashaqqatlar keldi, shu sinov mashaqqatlar odamlarni ajratib berar ekan. Tushuntirolyapmanmi? Demak, mana shu sinovlarni kelishligi, haq bilan botil o'rtasidagi kurashni borligi siz bilan biz ichimizdagi haqiqiy sobirlarni, haqiqiy muxlislarni ajratadi. Mashaqqatga duch kelgandan keyin sabr qilinsa, yengilsa, shundagina siz bilan bizning sodiqligimiz, sabotimiz, ixlosimiz zohir bo'ladi. Siz bilan biz qilayotgan taotni qadrini bilamizmi? Siz bilan biz tutayotgan ro'zani qadrini bilamizmi? Siz o'qiyotgan namozingizning qadrini bilasizmi? Yo'q, bilmaysiz. Qachoniki uni narxini to'lamaguningizcha. Qana qilib narxini to'laymiz? Faras qiling, bir kishini harom tijoratdan katta daromadi bor. Arozi oti bor, masalan, yaxshi foyda tushib turadi. Allohni tanigandan keyin tavba qildi-da shart to'xtatdi. Harom tijorat tashadi, pulini shunday tarqatib yubordi, harom pul ekan deb kambag'al bo'lib qoldi. Shu qilgan tavbasi uchun Alloh taolo darro boshqa yerdan undan ham kattaroq bo'lgan mablag'ni qo'liga berib qo'ydi. Bu banda shu qilgan tavbasini qadrini biladimi, bilmaydimi? Qilgan tavbasini qadriga yetadimi? Yetmaydi. Chunki kambag'al bo'lib yashab ko'rgani yo'q. Allohga solih banda bo'lishganligi uchun kelgan imtihonni boshdan kechirgani yo'q. Endi bu inson mana shu harom tijoratini qo'ygandan keyin 1 yil mashaqqatda yuradi kambag'al, 2 yil mashaqqatda yuradi. Nima uchun kambag'al bo'lib qolganligini his qilsa, shunda qadriga yetadi tavbasini. Ukalar, akalar, bu tushunchalarimizni to'g'rilaydi. Ha, bo'pti, mana namoz boshladim. Sen aytgan arazi sotmay qo'ydim, ishlarni orqaga ketdi-yu deydi. Aytuvding, Allohga tavakkal qilsam deb, men orqaga ketdim, yuribman, 1 yildan beri bir tinsiz yuribman. Shunday tavba deyapti. Bu nima qilish kerak edi bunga? Darro kelish kerak edi-da. Xulosa, siz bilan biz qilayotgan taotni qadriga yetishligimiz uchun ana shu taotni orqasidan kelayotgan mashaqqatni his qilishimiz kerak va kim uchun mashaqqat chekayotganligimiz haqida fikr qilish kerak. Shunda qadriga yetamiz ekan. Agar bir yosh yigit gunoh ma'siyatlardan o'zini ehtiyot qilsa, ulfatlarni kayf safo majlislardan voz kessa, Robbisini norozi qiladigan ishlardan uzoq bo'lib yursa, masjidga kelsa, darsga kelsa, tashqaridan qaraganda bu bola yoshligini bekardan o'tkazyapti-da. O'ynab qol yoshligingda dedi esli akalari. Ulg'iysan dedi. Zohirida bu yigit o'zini tengqurlaridan ko'p narsalarda orqada qolib ketayotganga o'xshab ko'rinadi. Agar mana shu narsalardan o'zini man qilmasa, kimi deb mashaqqat chekayotganligini his qilmasa, taotini qadriga yetadimi? Kim uchun shu mashaqqatlar chekilyapti? Alloh uchunmi? Alloh uchun mashaqqat cheksiz, Alloh sizni hech qachon xor qilmaydi. Qur'onga qaytamiz. Astaydu billah. Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hada. Tushuntirolyapmanmi demoqchi bo'layotganimni? Hadijonamizga nima daxli bor bular demaysizlarmi? Hadijonamiz kim uchun mashaqqat chekayotganligini his qilganligi uchun Rasulullohning xizmatida kecha kunda o'zi turdi. Kim uchun mashaqqat chekayotganligini bilganligi uchun borib burdini Alloh yo'lida berib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haj qilishligidan avval yilda Abu Bakr hajga amir bo'lib ketdi. Bu hojilar Madinadan jilishligiga Tavba surasidan oyatlar tushdi. 8-yil musulmonlarning qo'liga o'tdi Makka, 9-yilgi hajda Alloh taolo aytayapti: "Ey mu'minlar, hech shak shubhasiz mushriklar nopok kimsalardir. Bas ular bu yildan so'ng Masjidul Haromga yaqin kelmasinlar." Demak, 9-yil oxirgi marta mushriklarning kelishligi, chunki Arab jazirasidan mushriklar bor edi. 10-yil hech kim kelmaydi. Musulmonlar Alloh taolaning buyrug'iga itoat qilib 10-yilga kirgizishmadi mushriklarni. Makka musulmonlari qo'lida,
Müslüman savdogarlarda biznesi öldü. Ticaret harab olup kaldı. Allah'ın hükmünü kıyanlığı için işler arkaya gitti. Yani kim için bu kembeğalçı diyor ki bu ziyanlı kötüler yaptılar. Ayet karın güzelliğine. وَاِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ Eğer sizler kembeğallikten korksaylar, yani müşrilerde kirgizmezden işleriyle arkaya ketadigan bosa, bilin ki yakında Allah haklasa, öz fazlı kerama bilen sizlerini boy badavlat kılacak. Ha, bir yıl iki yıl ticareti öldü. Bir yıl iki yıl Mekkeli sadagerlerde iş arkaya ketti. Lekin Allah da Allah az gene vakitten keyin yana boy badavlat koydu mu? Şunun için, haram işti koyup, iş arkaya ketken bosa, ya ki halal Allah'da etkenden çıkmayayım ben deyip durup işleri yürüşmeyken ülkeler şaşırmayalar. Biz için bir yıl iki yıl uzakka okşaydı Allah da Allah için işin ersemez. İlim talebede yürüyen ülkeler, közilerde kağıt da açıyorlar. Közilerde kağıt da açıyorlar. Oylamayalar kaçan bularken maşine, üy başkan arsa. Allah tahdik eden künkelerde boladı. Tengi tüşlerin maşine minip, tengi tüşler dünya alet alütası da peş kalan bolu yürüp, ulardan arkada kapket ekken paytizde, kim üçün şunda yürüyeni gizli kısık koyun? Eğer sizler kembeğal bu kalışından korksaylar, bilirler ki yakında Allah haklasa, sizlerini öz fazlı kerama bilen boy badavlat koyacak. Biz üçün katta ders, eğer sen birader mültezim Müslüman bulsan, bir karışta köp narsalardan kop getiyorken yok şeysen, ama bu seni kılıyetken taatinin narhı, Rabbin huzurunda seni yükselirkenle yine alamadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, keti bararken ben köçede, tosattan bir avazını eşittim. Yukarıya karasam, Hira gharıda, menin aldımge gelgen farişte, Osman ve yer orası da türgen kürsüde oturar edi. Ben korkup gittim. Üyüge kaytıp gelip, beni orap koyunlar, beni orap koyunlar. Dathiruni, dathiruni dedi. Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçindeydi. Ya eyyuhel muddathir, kum fe anzir, ve rabbeke fe kebbir, ve thiyabeke fe tahhir, ve rujze fahcur. Peygamberimiz töşekki oranı yatarken, körpesi oranı yatarken, bana şu ayetler nazil oldu. Ey libaslarga burkanib olgan zot. Turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring. Yolg'iz Parvardigoringizni ulug'lang. Liboslaringizni pok tuting, butlardan yiroq bo'ling. Mana shundan keyin oyatlar endi paydarpay kelishni boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Jabrol alayhissalomni asl suratida ko'rgandan keyin o'zini nabiy ekanligiga aniq ishonch hosil qildi. Va yelkasidagi vazifani angladi. Jibrilni ko'rdi, vahiyni oldi, yelkasida qanaqa mas'uliyat borligini bildi. Biz ham bildik yelkamizda qanaqa mas'uliyat borligini. Alloh taolo aytadi: "Alam nashroh laka sadrak va vada'na anka vizrak allazi anqada dhahrak va rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra." Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, biz sizning qalbingizni iymon va Qur'on nuri bilan keng munavvar qilib qo'ymadikmi? Va biz sizdan yelkangizni ezib turgan og'ir yukingizni olib qo'ydik. Va biz sizning zikringizni, martabangizni baland qilib qo'ydik. Bas, albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Allah Teala Peygamberimizin kalbini keng münevver kıldı Kur'an bilen. Allah Teala'nı Peygamberimizin koygen mesuliyetini sıkıldı. Resulullah Allah'ın varlığını biler idi. Lekin onun razı kılışı yolunu bilmezdi. Siz bilen bizden bilen misin Allah'ın varlığını? Lekin razı kılışı yolunu bilen misin? İslam'ın birinci bölüp, mutlak birinci bölüp gidiyen insan Hadice binti Huvalid radıyallahu anh. Ulamalar Hadice anamız birinci bölüp İslam'ın gidiyen insan ekenliğe ittifak kılışken. İbnül Asr'a itedi. Hadice, avvalı halkillahi aslam bi icma'il muslimine lam yetekaddamha raculun ve la imra'at. Müslümanların icmasıya göre Allah'ın bendeleri arası da İslam'ın birinci bölüp gidiyen Hadice binti Huvalid radıyallahu anh dediler. Bu haqida Qatoda, Zuhri, Abdulloh ibn Muhammad, Ibn Ishoq va boshqa ulamolar ham shu narsani aytishadi. Birodarlar,
keyin islomga yordamchilar ko'p bo'ldi. İslam küçüke kirib, quvvatga kirib, da'vat quvvatli bo'lgandan keyin yordamchilar ko'p bo'ldi. Makka fathidan keyin qabilalar islomga top-top bo'lib kelishdi. Ammo fathdan avval iymon keltirib payg'ambarga yordamchi bo'lganlar bilan fathdan keyin iymon keltirib yordamchi bo'lganlarning o'rtasida farq katta bo'ladi. Da'vat zaif bo'lib turganda, islomga bir yordamchilar kerak bo'lib turganda, qiyin bo'lib turgan paytda yordam berganlar bilan İslomda ishlar yurishib ketgandan keyin yordam berganlarda farqi bo'ladi, birodarlar. Xadija onamiz roziyallohu anhoni sharafini yuksalishidan sabablardan bittasi mana shu. Birinchi bo'lib islomga kirgan, moli joni bilan Rasulullohga yordamchi bo'lgan. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.